Aşk mengiz bünçe naharge, mihr koymayın köklem baharge, hazanların tökken anharge, bu dünyada küzler amanet. Mihr bilen termilab turgan, sirge tolgan, seherge tolgan, kiprigida joyingiz turgan, bir juft qora ko'zlar omonat. Tinglang biroz vaqtingiz berib, dardi bo'lsa dardingiz berib, dildan kelib turibdi erib, achchiq shirin so'zlar omonat. Faqat nafsni g'amin yeb, har ne topsa bo'ladi qarang, ertaga ham ko'raman demang, nurdan issiq yuzlar omonat. Molu davlat g'amin yedilar, didori ne darkor dedilar, armon bilan kafan kiydilar, tuproqdagi izlar omonat, bir juft qora ko'zlar omonat.